Sotdim. 7 million 50 mingdanmi? Bor, men sotdim shuni. Nima bo'lsa bo'lar, bor. Shu yonib ketsa ham sotdim. Mana bor. Ber aka. 7 million 300 dan aka. Bor, baraka bo'ldi. Aka, 200 mingdan o'tyapsiz aka. Aytgan narxingizdan 200 mingdan o'tib beryapsiz aka. Ondan aka 100 mingdan pul so'rayapman, bersa. Berang. Ketdik. Achib ketib qoldi. Bo'ldi, ketdik. Men ishim bor meni. Yor hayda ketdik. Aka, beringlar 7 million 300 dan aka. Hamdamda o'g'liga shu gaplarga gapirib 2 kun oyiga o'tkazirardim. Iftorlikka. Haqiqatda qo'y mahallaga kelib qo'y hayda qo'yimizni oldik. Bizni Qumariqdan kelishibdi. Ham bering o'g'il bola bor. Sotdik. Ishni bitiringlar mana. Ketdik, bo'ldi, ketamiz. To'g'ri gap endi. Shuncha turdik, shuncha mehnat qildik, shuncha vaqtimiz o'tdi. Qoldi. Necha qoldi? Ya berang 7 dan bering. Bermaymiz aka. Uka, Beringlar ey. Ya kelishtirib so'raver endi, juda past so'rayapsizlar. past so'ragan. Ikkita qo'radan aka Yo, yo. so'rayapsiz. 7 million 50 mingdanmi? Bor, men sotdim shuni. Nima bo'lsa bo'lar, bor. Shu yonib ketsa ham sotdim. Bor, baraka bo'ldi, bor. Savdo qizg'in. Bor. Bor, baraka bo'ldi mana, bor. Yechi 50 mingdan yana qo'shib bering ey. Bo'ldi, bor mana. Bor deyalasizmi? Oldingchi, ol, 7 million 7 million 50 mingdan. Berim deb bor baraka desam yo'q deb turaversachi yelkasiga bir uraman. Anaqa bellarim ham bor ammo lekin. Aytib qo'ying. Bozorda borda. Ya chek olganmisan deyman. Arqon ushlab turibsanmi desam, ha, Ne qo'l qarang? mol senikimi? Ne Nima qarang? qilamiz deymiz, bor. 708 qilchi beramiz. Berasizmi? O'tamiz qo'shma. 7700 dan berasizmi? Ha. Xursandmisiz? Ha? So'rayacağım, xursandmisiz? 7 milyon 700 ming so'mdan bor baraka. Bo'ldi, bering. 8 qilib beringchi bo'pti. Xursandmisiz? O'g'il bola mana. Bering Isroil aka. Mana. Yo'q. Aka 7 milyon 700 mingdan bor baraka deyalasizmi? Bering. Ha, kelamiz deymiz, biz ham ketaveramiz. Mana bo'pti deymiz, bo'ldi deb ketdik. Bo'shaveram. 8 million olib chiqib ketaverasiz aka. Ha, ketyapsiz, kel baqa. 71 dan savdo bo'lyapti. Sog'lom qo'yilmadi. Kaliti ber mashina. 71 dan. Bor baraka bo'ldi so'ra. Hozir hozir oltita qo'ying, bor shu bola o'ynaydi. Xursand xursand bo'laman. Mana shu qo'y bor ekan. Benim o'zim ishim bor. Benim o'zim shaxsiy ishim bor. Men mashinamni tashlab deganim böyle ishlarim bor. Ba'zi ham ishi bor. Bu arkasi ko'rsatdik sizga. Nega obod? 72 dan savdo bo'lyapti. Ondan so'raveram, qo'rqma aka. Tashqariga chiqib savdo qilishyapti. Qimmat to'pgan bo'lsa qo'ying qora ekan tashlab ketaverasiz aka. Yo, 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 yo. 7 million 200 mingdan savdo bo'lyapti. Qumariqqa ham borasiz, qayerga bozorga solishtirib olaverasiz aka. Men beraman. Sizga o'tib beraman. Yo'q, 8 danmi? 8 dan men beraman. 8 dan o'tib beraman. Bermaysizmi 8? Yuragim chiqdi. Men beraman o'shani. Sen qochma. Men yetmagan pulingni men beraman. Shu narsani olmadim. Shu pulni qaytarib beraman. Tog'am charchadilar. Qulog'ingizga 8 million sanam berdim, beraveraman. Berasizmi? Aka, bering aka, 7 million 200 ming. Sizga aytyapman. Ketaveramiz. Zerikdim men. Dangal gapda. Bunaqa savdo qilmagan edim necha yerda. Jalli qilamiz, qayerga Bunaqa necha ketasiz? yerga ketman. Ko'za, Berasizmi? mikroza, buyursa. Beraman, qo'shib so'ram beraman. Bering aka. Ma'qul kelsa beraman aka. Ey, berasizmi? Qo'shib so'ram. Ya, qo'yingda Gapiringchi. Tog'a, gapiringchi bitta. Bo'ldi. Bor bo'ldi. 7,5 ga 200 ming o'tasiz, bor baraka bo'ldi. Sotdim, 73 bor baraka dan. bo'ldi mana. Bor baraka bo'ldi. o'g'il bola. 73 dan beringlar ey. Sizlar ham yo'qmi? Qo'y olmasangiz. Voy, sizda bo'yli oshni beraman men Qo'y o'g'il. olmasangiz ham oshingiz. Juda qiziq odam ekanlar. Aka, qayerga ketyapsiz? Men olmayman. O'ta qizg'in savdo bo'lyapti mana. Men o'zimdan 7,5 dan 7,5 Ishapkam pul so'rayapti aka. Savdo qilmagansiz. Birinchi marta sinosiz. Tog'a, ey. Shuncha turdilar mana, ey. 74 dan so'ranglarchi. Qanchadan? 74 dan. Dunyoning bor baraka bo'ldi. 73 bo'ldi. Bersalar, Husan bir tushadi. Katta. Voy, oshim oshim halol bo'lsa ko'chadan So'mdan so'rayapmiz aka. Voy, oshim halol bo'lsa ko'chada yegizgan. Mana katta ko'chada qilyapti. Bor baraka bo'ldi. Bor. Qo'y mahalladan kelib turib, haqiqatdan qo'y qo'y mahalladan kelib turib, haqiqatdan qo'y mahalladan kelib turib, qo'y hayda qo'yimizni oldik. Bizni Qumariqdan kelishibdi. Ham bering o'g'il bola bor. Sotdik. Bor. Bor. Yo'q, berasizmi? Bering aka. Aka, 74 dan pul berasiz, 700 berasiz. O'zimda olasizmi? Mana 100 mingdan bo'lsa mana beraman bu. Mana 100 mingdan bo'lsa beraman mana. Shunchalik 100 mingga tirab turgan bo'lsam. Aka, ishni bitiray 100 mingga deyapman. tirab Beraman, turgan bu ham bersa deyapti. Aka tushing beraman deganingizdan keyin men jiyarimga aka men pul beraman. Boradi pulni beraman. Men pul beraman. Shu o'zini foydasiga aytyapman. Yo'q aka. O'tmadi demang mana. 7 million 600 ni oldingizmi qo'ying. Qo'yman sizni. Siz ko'rasiz. Qo'lam qizarib ketdi. 100 minglab pul qo'shimcha bersa, Nima bo'ldi, bor baraka bo'ldi, pulni mana bak. Pul beradigan bak mana bak. Ber aka. 7 million 300 dan aka. Bor baraka bo'ldi. Aka, 200 mingdan o'tyapsiz aka. Aytgan narxingizdan 200 mingdan o'tib beryapsiz aka. Ondan aka 100 minglab pul so'rayapman, bersa. Bering. Ketdik. Atib ketib qoldi. Bo'ldi, ketdik. Men ishim bor meni. Yer haydab ketdik. Aka, beringlar 7 million 300 dan aka. Hamdam domlaga shu gaplarga gapirib 2 kun oyga o'tkazirardim iftorlikka. Shuncha gapga 2 kun o'tkazirardim. Hozir meni bir kishi o'tirsalar ham 500 ming pul ekan, 100 mingdan qo'y qimmat bo'lib qoladi, beringchi, bersa. Mana 7 million 300 ming so'mdan pul beradi. Shirinchilikdan xursandmisiz? Aka, men o'zim dog'chi 7 million 400 dan. Aka, Berasizmi? Aka 100 mingdan qo'y qimmat bo'lib qolmaydi lekin. 7 million 300 ming so'mdan xursandmisiz? Aka, Xola bering. Xola bermasangiz men qaytib gapirmayman, bo'ldi, ketdik. 50 mingdan qo'shib berasiz. Bor baraka bo'ldi. Aka. Yo'q. Uzr Qara, aka. Bor baraka bo'ldi. Berasizmi yo'qmi? Bo'ldi, ketdik. aka 7 million 400 dan 300 mingdan qo'y qimmat bo'lib qolmaydi aka. Mana men qassoblab beryapman. Shuncha qiyinchilik 50 ming iftorga Aka, buni mo'ljali 7,5 ta. Qo'siga 7,5. Mo'ljali ko'zamiz ko'z. Aka, o'shani 50 mingdan so'ramang, 7 million 400. Arra ikkoviga. Yo'q, menga qara. To'xtab turing, men eshitib. Ro'zamiz ko'zamiz. Yo'q, bo'ldi, xo'p, tushundim aka. Iftor Ro'za paytida shu 50 mingdan iftorlikka o'tib ketdi. Siz Iftorlik 50 qilib mingdan beralasizmi? qo'shib bering iftorlikqa. Iftorlik qilib beralasizmi? Bo'ldi, iftorlikka baraka ketdi. Iftorligingiz o'tib Yo'q, yo'q. 7 million 500 mingdan ong mana qo'ydi. Oldingizmi? Mana 500 ming o'tdi dedi. Lekin oldingiz Dangalni to'laman men. Men bozorda molini sot, mol bo'lganda mana shu payt ko'zim bor, mana shu payt ko'zim bor, molini sotqizmasdan olib turgizardim. Tog'a yomon ekanlar. Ya qaytarib olib ketardim. Ya qaytarib olib ketardim uyiga, ya mol sotardim. Ichki shu olganda molimni kirganim bu bara-bara deysiz, pulni ber deyardingiz, pul qochardingiz. Molni hech pul kirishmi qattiqingizlar. 50 mingdan o'tmasang, Aytgan narxi 50 ming so'radi. o'g'il bola. Yetib bordi bozor. Voy, o'g'il bola 50 ming so'm o'tdimiz, biz oldik bara-bara. Aka, shuncha boshqalar aka, yo'q. Ana. Shirinchilikmi oshidan qo'llanolman, yog'lama qo'llanolman, oldim mana bor. 7,5 dan desam olmadingiz, olmadingiz o'zimni mana 100 ming lira tashlab. Qo'shningiz toshpo'lat kerak ekan de ketdi toshpo'lat. 100 ming so'm so'rayapti. Voy aka, bu toshpo'lat ekan bu. Qo'shningizni? Qo'shningizni? Aka, qo'shningizni yo'qmi? Ha, Toshtemirmi? Bu toshpo'lat bor. Baraka bo'ldi. Bering endi. O'tyapsiz aka. Bor. Oldingizmi? Mana o'sha norozi bo'lib ketmang, mana buni ham aytganim mana. 300 ming qo'shib beryapsiz. Nechi pulga? 200 ming qo'shib bering bo'ldi. Mana Deydi. Martman mana. Siz hali bo'lma. Norozi bo'lib ketmang. Norozi bo'lganim yo'q. Aytyapmanmi? 100 ming yana Yo'q, o'tib berdim. norozi Olasizmi qo'ydi? Olaman qo'yini. Ong aka, Olmanman. 200 ming pul qo'shib bering mana. 200 ming qo'shib bering. 200 ming pul so'rayapman mana shu yerda aka. Bo'ldi baraka. Borgan sari qo'shilib ketyapti. Yo'q, yo'q aka. 7 million. Yo'q, siz hozir bu gapingizga ham hozir alik qildim aka. 7 million. O'sha gapingiz uchun aka 100 ming o'tdim aka. Men Ostonani hammaga borganda aytaman. Aytmaydigan gapim yo'q. 73 83 dan bo'lar ekan aka. Ha, nima bo'lyapti? Baq, aka, Alloh tushundim aka. Alloh barakasi bersin. Alloh menga ham. Tepada hech kim unaqa qilolmaydi. To'g'ri. Barakasini Tepadagi bersin o'zi aka. chevar o'zi. Ha, turlab beradi. Qaytisi bor. Ag'iga bag'iga qilib. Turlab beradi. 7 million 300 ming so'mdan aka xursandmisiz deng bo'ldi, ortiq gap 200 ming qilmaydi. pul qo'shib bering aka. 7 million 350 dan beryapsiz. Mana shuncha 7 aka. million 350. 350 dan beryapsiz. 7 million 350, 300 emas. 350 Kelib turing mana. 50 ming men Boshlab, qo'shib beraman. boshlab turing. Ushamayman uni. Qarang, 7 million 350 dan 44 million 100 pul bo'lyaptimi? 44 million 200 berasiz qo'yib sotdim. Bo'ldi, olinglar. Pul qo'shib berasiz. Olinglar akela. Nima deysiz aka? Mana aka, bizga bering o'sha 100 dan. 44 o'ziga bering. 100 da Jon, to'xtang, to'xtang. O'sha 100 sizga beramiz. Baraka. O'sha 100 sizga beramiz. Bo'ldi baraka. 50 mingdan sizga beramiz. Mana 50. Dastlabkasini oborotib berasiz. 50 ming bering. Nima qilaman buni? Sotildi mana qo'ylarimiz. Men aka men yashirmayman. Bu yashirishni yomon ko'raman. Ketdi. Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Isroil akamizga yangi partiyada Qirg'iziston Bo'g'oz to'log'idan yetib kelibdi mana. Ko'rishlaring mumkin. Qo'ylar yosh. Bo'g'ozligi qanaqa aka? Bo'g'ozligi xudo xolasa hammasi garantiyali 3 oylikdan o'tgan bo'g'oz. 3 oylik, 4 oylikka yaqin bo'g'oz. 3 oylik plus bo'g'oz. 3 oylik plus bo'g'oz. Soni nechta aka? Soni 12 dona. Soni 12 dona. Yoshlari? Bir partiya qo'y qo'yamiz, qo'ylar ko'p. Bir partiya qo'yamiz, zo'r qilib qo'yamiz. Kanaldan kelishaveradi, xudo xolasa lokatsiyalar tashlab beriladi, qo'ysanglar. Muhimi bir partiya qo'ygansiz, narx arzonmi aka? Arzon qo'yib beraman. Bo'ldi mana obunachilar, va'dani oldik mana naq bo'g'ozidan mana. Ko'rishlaring mumkin. Qonni ikki tarafga chiqib yotibdi. 12 dona. Yoshlari qanaqa aka? O'zidan 4 tishgacha bor. Eng kattasi 4 tish. Eng kattasi 4 tish. Eng kattasi 4 tish. Ko'rishlaring mumkin obunachilar. Bo'ylari necha santimetr aka? Bo'ylari 85 plus olishaveradi. 85 plus mana. Obunachilar, Mana mana shu qo'ylar 2 tish mana. Mana shu qo'ylar 2 tish. 2 tish qo'y mana. 2 tish qo'y. Mana mashinamiz 4 tish mana. Shunisi Bundan 4 tish. keyingisi 4 tish. Biratasi ushlab, shuni isboti bilan ko'rsatib qo'yaylik. Shuni o'taylarmi? Ha, birata tishini ochib ko'rsatib qo'yaylik. Bu ham 4 tish ekan. 4 tish endi chiqibdi. Mana uni yondan ushlayman. Qo'lga kirganini ushlayapmiz mana. Bo'g'oz qo'yda ko'p 4 tish ekan bu ham. Bo'g'oz qo'yda ko'p qiynalishni keragi yo'q. Ya 4 tishga, 2 tishdan 4 tishga olsin. 2 tishdan Birinchi, 4 ikkinchi tishgacha. Birinchi, ikkinchi qoringa bo'g'oz obunachilar. Toza Qirg'izistonda bo'g'oz sovlig'idan olmoqchi bo'lsalaring mana aloqaga chiqishlari mumkin. Aka, bu 12 tani yemoq ichmoqni sinovdan o'tdimi? Bir hafta o'zimiz sinovdan o'tgan, bir hafta yana sinov olishadi. Bir hafta yana sinovi bor. Akalarimiz sinab, hop, internet tarmog'iga keyin qo'yishadi. Misol, ay bu nuqsoni bor qo'y, o'zi qo'rada qoladi. Tavsiya qilib qolamiz. Qo'ylar yaxshi, bo'g'ozligi aniq, xudo xolasa bemalol olib xarid qilishlari mumkin. Olinglar obunachilar, foydalaninglar. Qo'ylar lekin haqiqatan suyagi katta, yirik bo'ladigan qo'y. Oyoqlari yo'g'on, kalla boshlariga bir e'tibor beringlar mana obunachilar. Ya bola qo'ylarni, mana mana shu qo'ylarni ko'rsatingda bozorda ham 7 millionga. Shunaqa mashalloh mana obunachilar. Oq yuz, Yuz tuzilishlari mana mana. oq quloq, oq tumshuq mana. Ular qo'ylarini zo'r Isroil aka. Buni ko'p maqtaverish kerak yo'qda aka. Bu ro'za oyamida uncha-muncha obunachimizga ham misol ko'p gap yoqmaydi. Bo'ladi ham aka, yaxshi senada qo'yib bering bizga. Bir yerga oldim deb telefon qilgan odamga 6 million 300 dan Samarqandgacha yetkazib beraman aka. E, umringiz uzoq bo'lsin aka. So'rag'ani yana joyi qolmadi. Xudo xolasa Bor aka. Общий summadan ozgina bir xayr barakasi sunnatga o'tib ham beraveraman aka. Aytganimiz bo'lib qolmaydi-yu. Shunaqa aytilgan narxdan kami bor. So'rasalaring yana ozgina tushib beradigan senasi bor obunachilar. Qo'ylarni ko'ringlar. Haqiqat naq bo'g'ozdan olmoqchimisiz? Mana akalar, shans. Olinglar, boqinglar, foydalaninglar. Sizlar uchun maxsus video bo'ldi. Aka, dastlabkamiz qayergacha? Samarqand. Samarqandgacha besplatni. Meni bo'ynimda. Tanlab olishi qanaqa aka buni? Tanlab olishigami? Tanlab olishi. 6 million 500 olganlar tanlab olish. 200 ming plus. 200 ming. Minus qanaqa bo'ladi? Minus yo'q-da buni o'zi. Avvalo minus yo'q. Buni asli. Birday qo'y. Olishsa maza qilishadi. Birday qo'y, hammasi standart aytganlarchi birday. Ko'rishlaring mumkin obunachilar. Layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Xudo xolasa sizlar uchun maxsus video bo'ldi. Optim narxi o'zi minus narxida qo'yiladi. Eng minus narxida optimda qo'yib berdim. Zo'rini tanlab olaman desa 6 million 500 dan tanlab olishaversin. Endi haydab olaman deganlarga optim narxida ketaveradi. Tanlab olishsa oyog'idan tortib narxi o'zgarishi mumkin. Bitta obunachimiz uchun. Bitta obunachimiz uchun. Obunachilar mana ko'ringlar, qo'ylar yaxshimi? Tavsiya qilib qolamiz. Bizdan uzoqlashmang, qo'llab-quvvatlab turing. Doimo sizlar uchun izlanib, yaxshi-yaxshi videolarni, yaxshi qo'ylarni chiqarishda davom etamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.